Assalomu alaykum. A'lochi kanalimizda muxlislari, bugun biz sizlar bilan Qashqadaryo viloyati Shahrisabz tumanining Shortoq tizmasidagi eng baland cho'qqilardan biri So'qaroti cho'qqisiga sayohat uyushtiramiz. Bu bir kunlik sayohatimizni sizlarga baham ko'raman. Manzilimizni, harakatimizni biz Qashqadaryo viloyati Shahrisabz tumani Qarashli qal'a qishlog'idan boshlaymiz. Va mana bu ko'rib turganingiz bu qani va qo'shni iskanat qishloqlarini bog'lab turuvchi Osma ko'prik. Mana shu Osma ko'prik ko'p yillardan buyon qani va iskanat qishlog'i aholisini uzog'ini yaqin qilib kelmoqda. Mana ko'rib turganingizdek mana shu Osma ko'prik uni ostida mana oq daryo. Bu oq suv daryosi ko'rib turganingizdek ko'p Shahrisabz tumanlarini bir biridan ajratib turadi. Ya'ni bu tomoni Shahrisabz tumani, bu tomoni esa Qutob tumaniga qarashli. Mana endi biz o'zimizni manzilimiz ko'rib turganingizdek o'zimizni harakatimizni mana endi bu ana shu ko'rsatib turganim bu bu cho'qqi Shahrisabzni hamma nuqtalaridan qaraganda eng baland ko'rinadigan cho'qqi hisoblanadi. Harakatlanishda davom etamiz. Mana oq suv daryosidan o'tdik. Suv judayam ko'p, bu yil yog'ingarchilik yaxshi bo'lgani sababli mana endi biz daryodan o'tib harakatimizni davom ettiramiz. Sayohatimiz davom etyapti. Mana biz yurib oldik. Mana endi sayohatimizni Qutob tumanidan davom ettiramiz. Demak, hozir biz Qutob tumaniga qarashli iskanob qishlog'iga biz Qutob tumaniga qarashli iskanob qishlog'iga o'tdik. Ana endi sayohatimizni iskanob qishlog'idan davom ettiramiz. Sayohatimiz Qutob tumanidagi iskana va gavhana qishloqlari ichidan kesib o'tadi. Sayohatimizni bu qismida mashina ham harakatlanishi mumkin, lekin biz bu qismida piyoda harakatlanamiz. Ana undan keyin sayohatimizni tog' qismiga yetib boramiz. Sayohatimizda shu yerdan hisoblaganda 35 kilometr chiqishi ehtimoli bor. Biz esa bu masofani piyoda bosib o'tamiz. Unda bo'ladigan sarguzashtlarni sizlar bilan baham ko'ramiz. Mana biz iskana qishlog'idan o'tib ketyapmiz. Va hozir biz qo'shni Gavxana qishlog'iga kirish joyiga yaqinlashyapmiz. Sayohatimizni qo'shni Gavxana qishlog'iga davom ettiramiz. Mana ancha yo'l bosib ketdik. Yana ancha masofa bizni kutib turibdi. Ko'rib turganingizdek mana butun boshli dasht ko'rinyapti ko'zingizga. Mana shu yerdan davom ettiramiz. Mana quyosh chiqqan. Soat millarimiz 6 dan boshladi. Mana shu cheksizlik sari harakatimizni davom ettiramiz. Bizning manzilimiz hozir biz Teshiktosh tomon yo'l olganmiz. Mana hozir ko'rib turganingizdek cheksiz qirov adirlar. O'zimizni mo'rar manzilimiz ma'lum. Mana shu quyosh tog'i ostidagi qirlarga yetib borishimiz kerak bo'ladi.
Demek, hala manzil sari harakatimiz devam etyapti. Biz hozir Gavxona qishlog'idan o'tib boryapmiz. Manzilimiz tobora yaqinlashib qoldi. Quyosh ham ancha ko'tarilib, biz boradigan manzilimiz ko'rinmoqda. Ko'rib turganingizdek, biz mana shu qirga chiqamiz. Davom etamiz. Mana biz manzilda davom etyapmiz. Hozir hali hamon biz Gavxona qishlog'idamiz. Qishloq hududi juda ham katta. Shu to'q qirga chiqish uchun kamida 5-6 km yurishimizga to'g'ri keladi. Mana ko'rib turganingizdek, atrof to'la daraxtlar. Quyosh yuqoriga chiqib bo'lgan sari kunni qizdirgani bilan mana soya salqin joylarda hali ham uni ko'rib turganingizdek, qanaqangi bir quyoshni ko'rmaysiz, yorug'likda ham salqin joylardan o'tib boryapmiz. Juda ham salqin. Ob-havo ham shunga yarasha, mana ko'rib turganingizdek, mana qishda yozda chillasi bo'lishiga qaramasdan mana ustimizga 2 qavatdan kiyim kiyganmiz, chunki ob-havo salqin bo'lganligi uchun. Ha, davom etamiz. Hali manzilimiz juda uzoq. Mana qizlarni manzil davom etyapmiz. Ancha yurdik. Marmar koniga yaqinlashib qoldik. Mana orqada e'tibor bersangiz, mana yuqorida ko'rsataman. Hamma yangi o'zining farzandlari bilan mol tizaylarini yig'yapti. Bu yerdagi aholini qiladigan yumushlardan biri shu. Ya'ni qotgan mol tizaylarini yig'ib qishga sharoit qilishadi. Mana bu yerda esa mana bir suru mollar galasi, mana poda. Qishloqda podasi bu. Hali biz ana endi qishloqda poda chiqadigan manzildan yuqori qirga tomon odimlashni davom etamiz. Mana bu sayohatimizda biz kerakli manzillardan yana biri bo'lgan marmar koniga yetib keldik. Mana ko'rib turganingizdek, mana bu atrofdagi bu marmar koni bu hozir mana ishlamaydi bu. Bu avvallar ishlar edi, mana ko'rib turganingizdek, atrof to'la marmarlardan iborat. Aytishlariga qaraganda, biz tog'larimiz yillar davomida, ming yillardan keyinmi bu tarkibi uran va oltinga boy, hali har bir o'zbek ostonasi tillodan bo'ladi deydi. Qachonlardir bu ham pishib yetilib oltinga aylanadi degan gap-so'zlar yuradi. Yo qanchalik chin yoki yolg'on buni bilmaymiz. Mana bu hozir sizlarga ko'rsatganim bu marmar koni. Mana har atrof to'la marmar toshlardan iborat. Biz ham mana shu yerda biroz dam olib, ertalabki nonushtani qilib olamiz. Mana marmar toshlardan chiqishda davom etyapmiz. Ko'rib turganingizdek, mana atrof mana dasht, adir, ekinlar o'sgani bilan mana oyog'imiz osti to'la marmar toshlar. Ya'ni mana bu yerdan sel kelib yo'l hosil bo'lganda sel yo'li mana oyog'imiz ostida marmar toshlar chiqyapti. Manzilimiz sari davom etyapmiz. Mana ko'rib turganingizdek, mana hozir quyosh mana zarin nurlarini sochganiga qaramay, mana ko'rib turganingizdek, juda ham salqin joydan ketyapmiz.
kuni o'zi qizishni boshladi. Mana sekin-sekin xorish alomatlarini sezdik. Hali bizning manzilimiz uzoq. Yuborish yo'limiz olis. Harakatlanishda davom etamiz. Ana. Mana eng yuqori nuqtalardan biriga chiqib oldik. Orqamda ko'rib turganingizdek butun Shahrisabz ko'rinib turibdi. Mana hozir mana ko'ryapsizmi butun bir Shahrisabzni ko'rinishi. Shu yuqori adirlar, mana daraxtzorlar, qishloqlar, uzoqlardan shaharni ham ko'rish imkoni mavjud. Bu shahar hozir buni hali ham biroz pastroqdamiz. Yana yuqoriga ham sarimiz. Yana ham chiroy ochib boraveradi. Ana endi mana biz boradigan mana manzil tomon yo'l. Mana ko'rib turganingizdek mana bu yerda ko'rinyapti. Quyosh nuri teskari chiqqancha yaxshi tasvir olinyapti. Mana bepoyon kengliklardan o'tib boyagi aytgan cho'qqi sari manzilimiz davom etadi. Ancha odam charchadi, hali yo'limizni yarmiga kelganimiz yo'q. Mana ko'rib turganingizdek bu Shahrisabzda mana yuqoridan umumiy qishloqda Shahrisabzda ko'rinishi qishloqlarini yuqorida adirlar mana bu daraxtlar, daraxtzorlarni biladi bari bu qishloqlar. Ana endi esa mana biz boradigan manzil tomon yo'l ko'rsataman. Ya'ni bu tomonimiz ya'ni cheksiz qiru adirlardan iborat mana sherigim manzilga kirishni boshladi. Ko'rib turganingizdek manzilimiz hali juda uzoq. Juda ham keng mana qir adirlardan o'tib anchalarda bosib o'tgan holatda biz mana mana bu cho'qqini yuqorisiga qarang, mana shu manzilga biz boramiz. Yuqorida ko'rib turgan manzilchi bizni kutib turibdi. Aynan o'sha yerdanman sizga Shahrisabz tumanini jozibasini ko'rsatishga harakat qilaman. Yo'lda davom etamiz. Shu keng dara bo'ylab harakatimiz davom etadi. Mana ko'rib turganingizdek bu yerda mana o'zi mana qo'y qo'zalar yurib yo'l bo'lib ketgan. Biz ham mana shu yo'ldan harakatimizni davom ettiramiz. Manzilimiz hali juda uzoq. Mana ko'rib turganingizdek juda ham mana jozibador qoyatoshlar, mana qoyatoshlarda ulkan-ulkan toshlarni ko'rishingiz mumkin. Mana bular ham borib-borib hammasi mana marmar qoyatoshlari. Marmar qoyatoshlari hammasi borib-borib marmarga aylanadi. Boya aytib o'tganimdek, mana bular hammasi mana ko'rinayotganingizga daraxtlar, mana yashil o't bo'lishi mumkin, nariyog'i mana o'zi ana marmar toshlarga aylangan qoya toshlardan bor. Buni uzoqdan ana keng tog'lar o'zini salovatini namoyish qilishni boshladi. Mana ko'rib turganingizdek, tekislikda qaraganda tog'dan tog'larni tomosha qilish. Mana biz tog'damiz deb gapiramiz, aslida tog' yo'qdi. Biz hali mana adirda yuribmiz. Ko'rib turganingizdek, juda ham chiroyli va maftunkor manzarani ko'rib turishingiz mumkin. Biz esa manzilda davom etamiz. Hali biz boradigan manzillarimiz juda uzoq. Hali biz ko'p yil bosib o'tishimiz kerak bo'ladi. Mana bizning boradigan manzilimiz mana ko'rib turibsiz. Aynan o'sha cho'qqiga chiqamiz.